Xonada turibdi. Любой bilan gaplashaman. Sen nima, menga вызов tashlaydi, yopa oldingmi? Telefonda pul yo'q bo'lsa, вызов tashlayman-da. Gap o'ynama, urib archa yuboraman. Men bilan o'ynashma, bola, eshitdingmi? O'ynashib ko'raman. Uzoqqa tupurish o'ynaysanmi? Sen bilan любой yerda, любой sohada gaplashaman, eshitdingmi? Men gaplashaman. Kuch sinashasanmi? Давай. Yur, давай, mana yoqqa. Men bilan kuchlashaman deyapti. Dada, yutasiz, dada. Qara. Chapaqaymisan, unaqaymisan? Farqi yo'q. Давай. Qara, bola. Bitta shartim bor. Men bekkardan bekar garangga o'xshab kuch sinashmayman, eshitdingmi? Agar sen yutib olsang, men aytganingni qilaman. Agar men yutib olsam, xohlagan narsamni qilasan, eshitdingmi? Давай. 11 sinfda birinchi o'rinda ekanman maktabda. Hayvon. Bundayroq. 1, 2, 3. Kuch ber, kuch ber. Kuch ber. Yutqizib qo'ydingiz, polvon. Shartni bajaramiz endi. Bajaramay qolsam, nima ish qilasan o'zi? Marhamat tumanida 14 yildan beri akfa qilamiz. Mana shu seximiz, mana shu akfa eshik derazalar yasaganmiz. Mana shu o'zinglar qilganmisizlar. Kakarasini qara, menga hech bolang kerak emas. Xalq mazasiga gapiraman. Qara, shart shundayki, birov senga akfa kerak deb telefon qilsa, nomerlaringni qoldiraman. O'zing uyga borib, originallarini qo'yib, o'rnatib berasan. Скидка narxlarda, tushunarlimi? Bo'ldi, bo'ldi, shartni bajaramiz. Jiyanlar va'da va'da, yutkazib qo'ydi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. E, to'xta. Erta ketganimda katta tuhfalardan qo'yib qo'ysang nima bo'ladi? Menga materiallaringni ko'rsatchi. Va klientlarimizga akfani profilini o'zidan oshim oshig'i ham akfa, rezinkasi akfa, ichidagi burchagidagi archasi akfa, ruchka zamogi, hamma yo'q akfani firmasidan qo'yib beramiz tozasini. Gap yo'q. Telefon qilsanglar, mashinadan qo'yib berasan, tushundingmi? Jigarlar muammo qilmaydi. Monomerlarga telefon qilsanglar bo'ldi. Qara, bolam, endi bitta oxirgi iltimos. Bu yerni olmay qo'yasan. Tualetimizga eshik kerak edi. Mana rosa tushar ekan, mashina olib ketaveraylik, a? Bo'ldi. Bor. E, to'xta, e. Nimaga o'zimiz o'zimiz garangga o'xshab ana bolani разбор qildik o'zi? Ha, bilmayman, dada, baqirib ketdingiz o'zingiz o'zingiz. Tek qo'y, bahonada tualetga eshik yo'q qoldik. ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ।